Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, mana bitta zakaz qilingan prsepimiz tayyor bo'ldi. Razmeri uzunligi 2,5 metr, eni 95 santimetr. Balondan balonga xo'sh, buru 35 santimetr chiqish kerak, adashmasam shunaqa edi. Bu prsepimiz ustiga yomkis o'rnatadi, propan yomkis o'rnatadi. Propan yomkis degani. Shuning uchun shunday zakaz bo'ldi. Mana kerakli qo'yildi, hammasi atido bo'ldi, kraskalar bo'ldi, elektr montajlari hammasi tayyor bo'ldi. Bu volganlarga ulanadigan prsep bo'ldi. Shvelilarimiz 14 shvelilardan bo'ldi. Zakaziga qarab resollarimiz traktor telashkasini resoldan, o'slarimiz rossiyski birovi turbadan, elektr montajlari mana bo'ldi. Ya'ni akkumulyatorimiz yo'li uchun yoqib ko'rsatib bera olmaymiz. Kimga qanday prsep berib bo'lsa, bemalol aytaverasizlar, zakaz bo'yicha siz beramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'on. Balonlarimiz 15-20 metr bo'lgan stupitsa diskasi, o'slarimiz rossiyski birovi turbadan, oldidagi aylanadigan kurugimiz traktor telashkasini kurugidan, kalsosidan. Yuk ko'tarishlari shu prsepimiz 5 tonnagacha yuk ko'taraveradi. Endi balonni holatiga qarab yuk bosaveradi. 4 yarim tonna 5 tonnagacha. Endi balon qancha avaylab ishlatsa, shuncha ko'proq xizmatni qiladi. 5 tonnadan bosib, 2 res, 3 resda balonni yirtib ish ko'rsatadigan bo'lsa, u o'zining ishi. Nomerlarimiz 99lik 970 2204, 93lik 701 2204. Shu aytilgan nomerlarga bemalol aloqa chaqirasizlar, narx-navosini shunda kelishiladi. Hammaga omad, charchamanglar. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpiskani bosib, qo'llab-quvvatlab yuborasizlar, akalar.